Xo'p, hammaga xayrli tong. Bugun noodatiy yig'ilish, ya'ni soat 4 da biz yig'ilyapmiz. Xudo xolisa boradigan joyimiz Paltao sharsharasi va ma'lumot tariqasi shuni ham aytamiz. Biz qishda Paltaoga borganmiz va tabiati juda ham chiroyli bo'lgan. Hozir endi men tasavvurimda yanada go'zal tabiat kutyapman. Xudo xolisa davomida video davomida ko'ramiz, ketdi. Hop, Anonymous Travel bugün menimcha noodatiy YouTube bo'ladi çünkü biz bugün sprinterlarda ketyapmiz. O'zi komfort hisoblanadi sprinter ve aynı damda biz hozir Metanga kirdik ve biz bilan bugün pachta 50 ta yaqin odam chiqqan ve ularning orasida albatta chet el vakillari ham bor. Sayohatda ikki xil sayohatchi bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi. Undan bahra oling. Ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. San'atkor uyquda ham go'zallik yaratadi. Ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. San'atkor uyquda ham go'zallik yaratadi. Yaxshi, yaxshi. Uni avaylab asrashimiz kerak. Xo'p, hello guys. Mana biz xudo xolisi Paltaoning kirish qismidamiz va ozgina podyomni borligini hisobiga hammamiz hozir adishkadamiz. Lekin prinsipi yaxshi, chunki komanda aktivni bu safar ham va bu safargi komandani ham omadi kelibdi, chunki ob-havo bu safar ham zakaznoy bo'lib, quyosh deyarli kam bo'ldi. Hop, dalish ko'ramiz. Eshitinglar. Hop, boradigan joyimiz Paltao sharsharasi. Sharshara o'ta darajada, nima deydi, napori katta. Yoniga borish iloji yo'q. Sharsharaning yoniga borganimizdan keyin o'zingizdan o'zingiz kirib ketmanglar ichkariga qarab turib. Oldin bizlar bilan chiqqanlarga aytganman. Tosh tushadi. Tosh tushadi, normal toshlar tushadi. O'shaning uchun sharshara tagiga bormanglar. Hammaga aytaman, yurgan paytingizda syomka qilib yo'linglarda, misol uchun oyoqlaringiz tagiga qaramasdan beixtiyorsiz yurmanglar. Ya'ni anu tava toshlar turgan bo'lsa, tavakkalliga bosmanglar o'sha toshlarni. Oldin ko'rib, tekshirib, undan keyin bosinglar. Paltao haqida informatsiya beradigan bo'lsak, yo'lda podyomi bor va chiqishda tez chiqmasligini maslahat beramiz. Chunki
Menga o'xshab nafasingiz bo'g'ilib qolishi mumkin. Va udobniy kiyim va o'g'an davomiga boshlaymiz. Eslatib o'tsam, ertalab aytgandim, biz bilan chet eldan ham mehmonlarimiz borligini. Hozir aynidan suhbat ketyapti. Hi guys, biz xudo xolisi Paltau sharsharasiga yetib keldik va to'g'risini aytsam juda ham tez yetib keldik. Menimcha bu jamoamiz tempi juda ham yuqori bo'lgani uchun deb hisoblayapman, lekin bundan qarasak biz qishda kelganmiz va qor borligini hisobiga yo'l uzoq ko'ringan menimcha. Chunki biz juda ham tez keldik. 1,5 soat bu juda ham yaxshi vaqt desam bo'ladi. Xo'p, qani ketdik Paltau sharsharasini ko'ramiz, qanaqa nima va doimgidek informatsiya beramiz. Ketdik. Paltau so'zi turkiy tildan tarjima qilingan bo'lib, temir tog' degan ma'noni anglatadi va xalqning orasida po'lat tog', pol tog' deb nomlangan va hozirga kelib xalqning orasida Paltauga o'zgartirilgan. Sharsharaning tezligidan suv tagida uzoq tura olmaysiz. Sababi esa tanamiz bunday sovuq haroratga o'rganmagan bo'ladi. Sharsharaning uzunligi deyarli 40 metrni tashkil qiladi. Bugun Annas Travel'da noodatiy holat, biz bilan chet el vakillari ham bor, mehmonlarimiz. Xo'p, Bobur aka deb o'zlarini tanishtirganlar, asl ismingiz? Assalomu alaykum, do'stlar. A chi tak mozhno bylo, chto li? Meni o'zbekcha ismim Bobur. Nimaga Bobur? Nimaga Bobur? Chunki sizga yoqadi. Yoqadi, juda yoqimtoy ism. Yaxshi ko'rganingiz uchun shunaqa Bobur deb qo'ydingiz. Ha? Yaxshi ko'rganingiz uchun Bobur deb qo'ydingiz, to'g'rimi? Ha. Vas, как зовут? Настяша имя. Да. Чанг. О. Bu ham o'zbekcha so'z. Чанг. Чанг, bu чанг. А bu nima qilyapti bu? Ye. Al bu. Ya. A buning balangi bu. Чанг да чанг. Bobur aka. Atmosfera yoqyaptimi sizga? Ha, juda yoqadi. Yaxshi tabiat, xush manzara va yaxshi kayfiyat. Eng muhim, yaxshi guruh men. Guruh yoqdimi sizga? Juda yoqdi. Yana chiqasizmi biz bilan? Ha, inshaalloh. Va men mening xitoycha do'stlarimga
maslahat qilaman. Ha, ularni ham olib kelasiz bilan. Ha, ha. Ko'rib turganlarda bizada chan akamiz Boburga aylanganlar, chunki ular O'zbekistonda biz bilan hozir yashamoqdilar va nima deydi, chisto o'zbek bo'lib ketdilar. Hozir bemalol o'zbekcha gapirib, salomlashib ko'rib turganlar deb. Ha. Bobur aka, biz sizni unda yana kutamiz. Rahmat. Sizni? Ha. Bo'ldi, kutamiz sizni. Yozdagi paltavi boshqacha ekan, to'g'risini aytsam. Xo'p, xudo xolisi biz dam oldik ancha vaqt. Endi sekin nastalik bilan qayta qaytishga harakatni boshlaymiz. Qaranglar, ma'lumot uchun Paltavoda qaytishda bir afsonaviy demayman, no, bir ajoyib bir g'or bor ekan va uni endi obzorni samam qo'pol bo'ladi, no, qaysidir ma'noda obzorni o'tkazamiz hozir. Tarixini esa как всегда za kadrga gapirib beramiz. Obir Ahmad g'ori. Ma'lumotlarga qaraganda ushbu g'orda arxeologlarning izlanishlari ortidan 70 ming yillik, tasavvur qilyapsizmi, 70 ming yillik bir qancha tish va quloq suyagi va bosh suyaklari topilgan va u 8-9 yoshli bolaga tegishli bo'lgan deyiladi manbalarda. Hozirgi kunda bu g'or ekskursiya uchun saqlab qolingan. Bunday joylarda albatta ehtiyot bo'lishingizni va yon atrofga e'tiborli bo'lishingizni maslahat beramiz. Arafasida va qisqacha bugungi kun haqida so'rab ko'rmoqchiman. Lekin ana sir gapiraman. Yo'q. Baxtli bo'l. Nechinchi yotib chiqasiz bizlar bilan? 3 yil. Ne, hali ham chiqasiz bizlar bilan? Hali ham to'g'ri qilaman. Shu bilan bizning adrenalinga boy bo'lgan sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ananaschilarni kuzatishda davom eting. Keyingi sayohatchimiz albatta siz bo'lishingiz mumkin.